Кормlarimiz, bular ham zo'r, выход ni zo'r beradi. Semirtirish uchun ham bo'ladi, sutini ham ko'paytiradi. Sigirlar Mollarimiz sutini bo'ladi, ko'paytiradi. To'g'rimi, кормlarni? Buni turinden, hamma turinden bor. Öküznikinden ham bor, sigirnikinden ham bor. Evet. Bu yoqda yana nelerimiz? Ha, ina ya salyon ninelerimiz basılıb turibdi bu yerda. Unlarning ham 4-5 turi bor. Yani Gloria degani bor, Merverit degani bor, Cornier degani bor. Bu 25 kilolik buncha so'm ekan shu? 25 kiloliklari 115 ming so'm. 115 ming so'm. Tazadan кормlar ne geldi? Siloslarimiz geldi. Silos 25 kilolik xaltasi 35 ming so'm. 25 kilolik xaltasi 35 ming so'm. Ova. Endi bu boshqa gap lekin, ha. Ova. Do'stlar, Bu beram. Toza nereden? Toza. Toza. Bizning rayonda yo'q bunda. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Bo'ston.uz kanali obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar, do'stlar? Kayfiyatlaringiz a'lo darajadami? Xudo xolasa, bizani Ellikqal'a tumani Bo'ston shahridan kuzatib turgan obunachilarimiz uchun yangilikni ajoyibi ozuqa yem shoxobchasiga keldik. Xudo xolasa, narxlarni so'rab o'tamiz. Kimda kim uyida sigir boqib o'tirgan bo'lsa, shu 200 shuni ham boqib o'tirgan bo'lsa, Xudo xolasa, bemalol kelib tonnalab olsangizlar bo'ladi. Arzonroq kelishib qaytib beriladi. Xo'p, do'stlar, manzilga keladigan bo'lsak, manzili niyerda deydigan bo'lsangizlar, ina bu yerda ina ko'na sez, bu yer O'zbekistonskiy. Bozorga o'taverish svetoforini, shundan aylangan yeringizda ozuqa yem shoxobchasi, do'stlar. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Shu nomerlarga bog'lanib, adres tushunarli bo'lmagan bo'lsa, nomerlarına bog'lanib bemalol kelib shu yerdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Ina 97 095 75 20 Alisher og'ani nomerlari постоянно shu yerda yozilib turadi. Ozuqa yem shoxobchasiga keldik. Bismillah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alisher og'a, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi, sog' salomatmisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Xudo xohlasa, yangiliklarni ajoyiblari bor. Yemlarimiz necha so'mdan bo'ldi endi? Yemlarimizni turi ko'p. Ava. Kunjaramizni 4-5 turi bor. Bu qaysi kunjara, bu nerniki bu? Bu Beruniy kunjaramiz bu. Beruniy kunjara. Ava. Kunjara gap yo'q. Bular Ajoyib. 6800 so'm. 6800 dan Ava, kilosi. 6800. So'ng nefis degan kunjaramiz bor. Ava. Bular 6,5 dan kilosi 6,5 dan. Nefis kunjaramiz. So'ng bu mini zavodlarning kunjaralari bor. Bular Bular necha so'mdan? 5000 so'm kilosi. 5000 so'mdan. Ava, ina bu ina nelar bor. Bu ham yaxshi kunjara, bu ham mini zavodniki. Bular ham 6000 so'm. Mayli 6000 zo'r so'm. Kunjara. Mayli yaxshi kunjara. Zo'r kunjara. Hop. Bu nima bu? Bu ne bu? Tovuqlarni Ha, tovuqlarni vitaminlari, ha. Ular necha so'm Bularning mana? Kilosi 5000 so'm. Kilosi 5000. Oo, kepaklarimiz bor, xaltasi 85 dan. Российский bor, O'zbekistonniki hammasidan bor. Kepak. Bular shunda 85 dan. Oo, Xaltasi. 85 ming so'm xaltasi. Gap yo'q, ajoyib kapaklar. Кормlar ne geldi? Siloslarimiz geldi. Silos 25 kilolik xaltasi 35 ming so'm. 25 kilolik xaltasi 35 ming so'm. Oo. Endi bu boshqa gap lekin, ha. Oo. Do'stlar, Bu beram. Toza nereden? Bu Toza. Alıp bizning rayonda yo'q bunda. Ajoyib lekin, do'stlar, yana bemalol olib foydalansangiz bo'ladi. Yana mollarga bersangiz yana ajoyib ishlari ham boshqacha chiqib turibdi. Buni ya presslab qo'yadilar eng avval. Presli, ava bu ne etib bosilgan. İçinde Mekkani o'zi ham bor, соленый bo'lgani qiyiladi. Соленый bu. Buni hozir og'zini ochdik buni eng. Bu nerede duradi bu? Paketda duradi ekan. Paketda. Paketlanib xaltalab. Hozir, do'stlar, video davomida ichandan tushiramiz. Bundan bosilib turibdi. Nechalli desangiz bor, Xudo xolasa, topib beriladi. Nechalli desan bor. Bu yoqda yana sechkilar bor ekan. Bulardan ham topiladi-ku, Xudo xolasa, tonnalar. Sechkilar, ava, Necha so'm bular? Ularning bahasi 2800 dan. 2800 dan bularni. Buğday ham bor ekan. Buğdaylar bor. Bular necha bug'doylar? 4000 so'm buğdaylarimiz. Bug'doylar 4000 so'mdan ena, do'stlar. Birinchimiz ham bor. Birinchi ham bor. 7000 so'mdan. Nukus 2 birinchi 7000 so'm. Nukus 2 birinchi 7000 so'mman. Gap yo'q, do'stlar, yana bor. Nov desangiz bor, bemalol kelib olishingiz mumkin. Hammasi kunjaralarimiz, kepaklarimiz, xaltalari bor. Xaltalanib turibdi ekan. Кормlarimiz bor. Кормlarimiz. Bular ham zo'r, выход ni zo'r beradi. Semirtirish uchun ham bo'ladi, sutini ham ko'paytiradi. Sigirlar Mollarimiz sutini bo'ladi, ko'paytiradi. to'g'rimi, кормlarni? Buni turinden, hamma turinden bor. Öküznikinden ham bor, sigirnikinden ham bor. Bu Evet. yoqda yana nelarimiz? Ha, ina ya salyon ninalarimiz bosilib turibdi bu yerda. Bular ham bor hammasidan. Do'stlar, yana Siloslarımızdan. Siloslar bular. Bu yoqda yana российский kepaklarimiz bor. Российский kapaklar. Bularning xaltasi necha so'm? 85 ming so'm. 85 ming so'm. Arg'ilaning? Arg'ilar ham 85. 85. O'zbekistonlik. O'zbekistonniki. Gap yo'q. Kunjaralar xaltalanib turibdi. Hammasi bor. Кормlardan ham bor yana. Necha turidan desangiz, do'stlar. Кормlardan ham bor hammasidan. Hozir. Самый главный shu narsa, qish oyini ayni соленый og'izlari, ova silos. Bu соленый silos deyiladi. U og'izlarini boylanib, klonkida turgan ekan yine. Bersangiz molni ishtayini ham ochadi, molni semirtiradi ham. Xo'p, kunjaralar boyni 350 desa topib bera olasiz, to'g'rimi, xudo xohlasa? Agar shu Ellikqal'a tumanida доставка etib ber desa, доставка xizmatlari bormi? Доставка hozirlikcha yo'q. So'nggi Ajoyib, gap yo'q. Yana novlarimiz bor ekan. Bu yoqda yana unlarimiz ham bor. Unlardan ham bir 4. Unlardan ham 4-5 turi bor. Gloria degani bor. Mervarit degani bor. Corner degani bor. Bu 25 kilolik buncha so'm ekan shu? 25 kiloliklari 115 ming so'm. 115 ming so'm. Ne 50 kiloliklari 230 dan. 230 So'ng dan. Vichy sorti bor. Vichy sortlar 260 dan. 260 dan bular. Cornerniki bor, Severni Dolina degani bor. Ajoyib yangilikni bombasi bu, do'stlar. Yangilik yomon emas. Bu hamma narsangiz bir yerdan bitadi. Kelsangiz, bu yerda brinch deysizmi, sechki deysizmi, kunjara, tovuqlaringizda, mollaringizda, yana bunday yana siloslar, ajoyib, gap bo'lishi mumkin emas. Ekranda, do'stlar, telefon nomer qoldiramiz. Shu nomerlarga bog'lansangiz, challi desangiz, xaltalab oladigan bo'lsangiz, доставка xizmatlari bor, aytadi. Доставка sini kelishasiz a. Yo'q, Bo'ston shaharning o'zida bo'lsangiz, bemalol adreslarni aytdik, telefon nomer qo'yamiz. Shu nomerlarga bog'lanib, bemalol kelib olishlaringiz mumkin. Gap yo'q. Rahmat, og'a. Savdongiz bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Adres yana taniganlar uchun beriladi. Ko'p odam biladi Ellikqal'a tumanini. Mahallani. Ibn Sino mahallani manglayi ekan ina. Xo'p. Rahmat, savdongiz bersin. Ozuqa yem shoxobchasi, do'stlar, kutib qolamiz. Bemalol kelib savdo qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.